ko'k yo'talda kechadigan 3 ta bosqich. Birinchi bosqich bu yashirin davr deb ataladi. Bunda bolada kasallik alomatlari kuzatilmaydi. Ikkinchi bosqich bu kataral bosqich deb ataladi. Bunda bolada tana haroratining ko'tarilishi, uyqusizlik, bezovtalik, oz-ozdan yo'tal kuzatiladi. Uchinchi bosqich bu spazmatik davr deyiladi. Bunda bola tinmay yo'talishi natijasida bolaning nafasi ichiga tushib ketadi hamda bolaning yuzi avvaliga qizaradi, keyinchalik ko'karadi hamda tili oldinga qarab osilib qoladi. Bo'yin tomirlari bo'rtadi. Bunday holatda bolani ko'tarishimiz yoki o'tqizishimiz, boshini biroz oldinga egishimiz lozim hisoblanadi.